Bitta xolangga chalyapsanmi? Bunaqa chiroyli qiz bitta o'zi kechqurunda qayerga ketyapsiz? Sanga nima? O'tiring, tashlab qo'yaman. Taksistmisan? Taksi bolalar yoqmaydimi? Yo'q. Qanaqa bolalar yoqadi sizga? Mangami? Ha. Qiz bola bilan gaplashayotganda Ha? mashinadan tushib gaplashadigan bola yoqadi. Gapiringchi endi. Qanaqa bolalar yoqardi sizga? Ayting. Mana bunaqa mashinada yurib, olib talik qilib, qizlar bilan tanishaveradigan bolalar yoqmaydi. Menga ayting, qanaqa bola bo'lishim, shunaqa bola bo'laman siz bilan tanishish uchun. Eplay olarmikinsiz? Qo'lingizdan kelarmikan? Aytingchi. Bo'ldi. Unda yuring mana. Peshkom uygacha ham kuzatib qo'ying. Qo'lingizdan keladimi? Bitta sovg'am bor sizga. Bir daqiqa baxtim uchun. Mana. Shar? Shar o'zimi? A sizga oddiy bolalar yoqardi-yu. Nima gaplading? Mana keldik. Qatga keldik. Uyingiz bormi bu yerda? 5 qadam ham yurmadik-ku. Tushib turasizmi? Mana. Nima u mashinam? Faqat maniki demang shuni. O'zim ham biluvdim, bunaqa chiroyli qiz kechasi peshkom yurmasa kerak edi. Sinadingiz-da mana. Sinadim. Xo'p, sinovdan zo'r o'tdim, bering endi nomeringizni menga. Tanishamiz-u. Man peshkom yuradigan bolaga nomerimni bermayman. Noz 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 nozlaring jon jonimdan o'tib ketadi. Nozlar qilib bitta kulganda ha, oyoqlarim titrab ketadi. Noz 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 nozlaring.